Siz bilan gaplashuvda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha. Bitta ko'ringlarchi qani. Так, kodi nechi buni? 3101. Rasmdagi qiz o'zimisiz? Ha, o'zimman. Что-то o'xshamayapsiz. Yuring, kiring, keyin gaplashamiz telefon haqida. Ko'cha sovuq ekan. Yo'q, man telefoningizni mana shu balki qilaylik, keyin kiramiz. Mayli, ko'cha sovuq ekanda hozir. Ha, keyin choy moy qilib berarsiz. Kofe Keyin kofe. telefonni hal qilardik, ichkariga kiring. Endi hozir telefon olib, keyin kiraman, ishim borda, ketishim kerak. Korobkasi bormi? Korobkasi yo'q. Korobkasi yo'qmi? Face'im nimasi korobkasiz ham? Nechi pul ekan bu? Nechi pul bo'lsa berasiz? 750. 750? Ha. O'zingiz bilanmi? Yo'q, o'zi. Telefonni o'zimi? 750 qimmat u. Nechi pul bu? Nechi pul bo'lsa berasiz? Sal kelishtirib ayting. Yo'q, bo'lishi shunaqa. Korobkasi yo'q ekan, 350 beraman, bo'ladimi? Yo'q, sotmay qo'ya qolaman unda. Yani nechi pul u? Siz aytgan narx hozir ko'tarmaydi. Uzoq 650 bering, mayli. 650 emas, 650 ga Pro olamiz, 15 Pro olamiz. Yo'q, unda. 400 beraman, bo'ladimi? Keyin telefonni hal qila qolaylik. Hozir nima qilaylik? Ichkariga kiring. Keyin. Bo'ldi, xo'p, mana buni hal qilib olaylik, keyin kiramiz. 400 bo'ladimi? Rozi bo'lasizmi? Tekshirib olaman, plyus sanab beraman.